Assalomu alaykum. Mana Dehqon akamiz YouTube'da ko'rib zakaz qildingiz-a biza? Shu YouTube'da ko'rgandek chiqdimi xonamiz? Siz ko'rgandek. Chiqdi, zo'r chiqdi. Undan ham oshiq bo'lib chiqdi. Yaxshi, rahmat ustalar, qo'li gul ekan. Juda chiroyli qilib berishdi. Zakazdan ham ulug' qilishib. Sizga yoqdimi xonamiz? Juda yoqdi-da. Mana bitgan ko'rinishi. Salafonlari yaxshi, taran tortildi-da, xudo xolasa. Ko'nglingizdagidek chiqdi mana. Mana kavlab qo'ygan ekan bu 1 metr chuqurlikda. Xuddi juda yaxshi qo'llagan ekansiz buni. Dimishlar ham aqabaqa kirib ketmasdan zo'r chiqdi mana. Ulug' rahmat. Aka, endi bunga nima ekmoqchisiz? Betga shu bananga qiziqtiribmiz, banan ekamizda. Dehqonchilaringizga Xudo baraka bersin, Xudo xolasa. Bananni ham pishgan ko'rishadi. Yana bir banan ekilgan holatga bir video qilamiz, syomka qilamiz, Xudo xolasa chiqaramiz YouTube kanaliga. Kuzatishda davom etinglar, Xudo xolasa. Keyingi obyektga qarab yo'l olyapmiz mana. Rahmat ustalarga. Like bosib, kommentlarni ayamaysizlar. Rahmat hammaga.